Jibrisutga qancha xarajat ketadi? 1 million xarajat ketgan. Bunday qilaylik. Sen menga bir maslahatchi bo'lgin. Sabzini xaridori bormi? Xaridori men o'zi hozir telefon qilib tinmay yopdi. Ha. Biz boraylik deb. Bu yil noyabrda men ro'yxatni shakllantiraman. Hamma sabzi ma'qulmi? Yarmiga sabzi, yarmiga shalg'om ekan ma'qul. Sabzi ham ma'qul, shalg'om ham ma'qul. Ichki gap, kartishkani faqat o'zini ehtiyojiga nima qiladi, to'g'rimi? Mana o'sha mana bu yerda gullab qoldi. Gullab qoldi o'zi. Qani? Mana u. Biz ikkovimiz navimiz bir xil edi. Nechta na kartochka bo'ladi? Har yili ekan fikr. 3 tonadan oshib qolishim kerak. 3 tona kartochka nechta bo'ladi? O'tgan 3 mingdan bo'lsa, o'tgan 4 mingdan sotdiqda. 10 mingdan bo'ladi. 10 mingdan bo'ladi. Hop, o'tgan hozir 10 sotiga qancha bo'ladi? 1000 metr kvadrat bo'ladi. 1000 metr kvadrat bo'ladi-da. 10 ga 10. Endi hisoblang. 48 ni 1000 ga ko'paytiring, 48 mingta bo'ladimi? 8000. 1000 mingdan bo'lganda qancha bo'ladi? 48 mingdan qayerda yo'q? 10 mingdan. 10 mingdan qayerda? Kechki kuzda ekasiz, erta bahorda olib ketadi, o'rniga yana kartochka ekib tashlayverasiz. Hozir kartochka hali kechikmadik, masalan, mana martni boyagi navro'zgacha kovlab olib, sotib yuborib, mayli 1000 so'mdan soting, 500 so'mdan soting. Mana odamlar imkoniyat shu bersa, ko'p narsa qiladi. Baraka topaylik.